Yana bir tun cho'kdi dahridun aro, dunyo charchog'iga bolish bo'lay deb. Ko'nglimni sog'inchi dahri xun aro, yurak nolasiga xonish bo'lay deb. Qorayib boradi zamoning bag'ri, dunyoni urush u nifoq bosganday, torayib boradi ko'nglimning qa'ri, ash'orlar bitilmay o'zni osganday. Yana bir tun cho'kdi yer osmon aro, umringdan bir kuni yechildi ey do'st. Hayot ertagingdan bir bo'ston aro, tarixga aylandi, bitildi ey do'st. Dunyo ertagining bir lahzasimiz, chin dunyoga qarab yo'llangan yo'lchi, savobdan qoldirib dillarda bir iz, quvonch baxtga to'lsin yuraging ichi. Jonlarga orom bo'l osoyishta tun, yana bir baxtli kun yaralsin zarhal. Har ne bo'lganda ham tinch bo'l dahridun, bir choking uzilmay qiyomat qadar. Yana bir tun cho'kdi dahridun aro, dunyo charchog'iga bolish bo'lay deb. Muallif Ra'no Samatova, ijroda Muyassar Arzimatova bo'ldi.